Avtoga qo'yilgan. Janni sifatli qilib tayyorlab, chiroyli qilib beradi. Lazer apparatimizda kesib, листогиб, автолистогиб apparatimizda тонкофол larimizni tayyorlab, mijozlarimizga yetkazib beramiz. Puliga qaramaydigan, идеальный, faqat sifatiga e'tibor beradigan akaxonlarimiz uchun bu premium varianti. Bizada arzon variantlari ham bor, ikki xil, uch xil variantda qilib beramiz тонкофол larni. Bizda siz xohlagan turda, siz xohlagan narxda тонкофол lar taxlab, tayyorlab beriladi va ustalar xizmati bor bizda, o'rnatib ham beriladi. 100 kvadratmi, 500 donami, 1000 dona bo'ladigan bo'lsa ham, hammasi bir xil standart bosiladi bu листогиб apparatimiz bilan. O'sha uchun идеальный sifatli bo'lib chiqadi mahsulotlarimiz. Sifatli, идеальный mahsulotlarni doimo Exim Strofa orqali topasiz.